Salom do'stlar, mana bugun Hamkor bankka keldik. YouTube'dan ishlagan pullarimizni olamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Qani ket. Do'stlar, mana oldik pulni qog'ozlarni yechamiz. Kirib yechayotganda hisob berishimiz keyin olib chiqqanda gaplashamiz. Xudo xolasa mana pulni oldik. Do'stlar, qolganini xudo xolasa ofisda gaplashamiz. Sizlarga zo'r yangiliklarimiz bor. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun bankdan bor pulni yechib keldik. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Pachka 10 mingtalik, 3 pachka, 5 pachka mana. Mingtalik muhimi. Dollarlar. Qancha deb o'ylaysizlar? Qancha deb o'ylaysizlar? Shu summani taxmin qilib topgan insonga 300 ming so'm to'liq. Qancha yetgan bo'lsa shuni topgan insonga to'liq 300 ming so'm bonus beradi. Bundan tashqari o'zingizga yaqinlashgani bitta insonga, o'sha pulga yaqinlashgan insonga taxmin qilib 100 ming so'm beradi. Mana YouTubedan pul yetsa bo'ladimi? Bunaqa savollar bo'ladi-ku, YouTubega ishonsa bo'ladimi, pul yetsa bo'ladimi degan. Amerikan YouTubedan pul yetsa bo'ladi. Amerika inglizcha kontent qilib turib, katta daromadlar yetsa bo'ladi. Mana isboti bor Big Bankga kirdik. Faqat o'sha pul berish jarayoniga kelganda video olishga ruxsat berishmadi. Shuning uchun kelib ofisga sizlar uchun mana to'liq namoyish etyapmiz. Mana dollarlar bilan summalarni yechganmiz. Borib barchaga rahmat. Qo'llab-quvvatlashlaringizni umiddaman. Like'larni, kommentlarni ayamanglar. Bu arziydi inshaalloh. Endi ham peshanmaysizmi? Endi ham pulchi bo'lmaydi deysizlar. Sizga omad kerak yo'q. Odamlar 4 yil universitetda o'qib 60 million, 70 million sarflashga tayyor. Lekin YouTube'ga 2 oy, 3 oy video qo'yishga tayyor emas. O'sha 60 million sarflaydi, 4 yil umrini sarflaydi. Va 3 million yoki 4 million, hanjak ketsa 5 million oylik ishlashga rozi. Lekin YouTube'ga 3 oy, 4 oy vaqtini sarflab turib, aytgan 300-400 million pulni sarflashga achinadi. Qaysi biri mantiqqa to'g'ri keladi? Qaranglar, 4 yil 60-70 million. Ketsa 1 million ketadi o'sha telefonda megabaytiga. Buning keliklariga yo'q inson. Barchaga omad.